Кун хабары. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan harakat ishtirokchilari bilan bog'liq noxush hodisalarni oldini olish maqsadida doimiy chora-tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda. Shular doirasida soha xodimlari Urganch shahridagi Kamolot hamda Mustaqillik mahallalariga tashrif buyurib, fuqarolar o'rtasida yo'l harakatlari qoidalari yuzasidan tushuntirish ishlari olib bordilar. Profilaktik inspektorlar bilan hamkorlikdagi mazkur tadbirda asosan yo'llarda harakatlanish chog'ida piyoda va haydovchilar belgilangan qoidalarga amal qilishlari, tungi paytlarda yo'llarda maqsad yurmasliklari, tegishli hujjatlarsiz avtotransport boshqarmasliklari to'g'risida tushuntirish berdilar. Shuningdek, ota-onalar haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan farzandlariga transport boshqarishlariga ruxsat bermasliklari, haydovchilar esa belgilangan tezlikda harakatlanishlari lozimligi va bu qoidalarga amal qilmaslikning ayanchli oqibatlari to'g'risida ma'lumot berdilar. Olib borilayotgan bu kabi tushuntirishlar bir maqsad yo'lida, ya'ni yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olishga qaratilayotgan ekan, yo'llarda harakatlanish chog'ida yo'l harakat qoidalariga qat'iyan amal qiling. O'zingiz hamda o'zgalar hayotiga xavf tug'dirmang. Kun xabari.